Hurmatli Hikol navli oppoq quyon ishqibozlari, menda 4 dona 4 oylik, 3 dona 3 oylik Hikol urg'ochi quyonlari bor. Bularni men sotmoqchiman. Adresim Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qotag'on mahalla fuqarolar yig'ini Usta ko'chasi 51-uy. Pensioner Qodirov Muhriddin bobo deb murojaat qilaverasizlar. Telefon nomerim 91 353 93 93. Telefon qilsalaring gaplashaveramiz. Kelishtirib arzon qilib sotaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat.